Assalomu alaykum, hurmatli meni qadrdon obunachilarim. Xudo xohlasa, sizlarga bir qator kravat, so'ri, charpoya, tapchanlarni tanishtirib qo'yay dedim. Xo'p, musofirda yurganlar, safarda yurganlar, hammalaring sog' salomatmisizlar? Bizni kuzatib turganlar, obuna bosib, like bosib qo'llab-quvvatlayotganlarga hammaga kattakon от души rahmat aytib qolamiz. Siz ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like bosib qo'llab-quvvatlab qo'ying, chunki bloger chaqirishdan нормальный darajada zerikkanmiz, mablag'ni sarflab, sarflab, imkon qadar, Xudo xohlasa, shuning uchun o'zingizni kanalingizdanmiz desangiz, qo'ldan kelganicha chegirmalarni qilib beramiz, ozmoz kelishtirib beramiz albatta. Bir qator narxlarini tanishtirib o'taman. Xo'p, arzonrog'idan kelsak, 2.10 ga 2.70 ham bor, Xudo xohlasa, mana 100 taga uringanmiz. Xudo xohlasa, aksiya qilib sotib yuboramiz bularni ham. Hozircha 240 ga 290imiz bor. Dolanali fasonimiz narxi 3 million 800 ming so'm. Vodiy bo'ylab доставка bor. O'zimni kanalimdan chiqsangiz, 100 ming so'm скидка si bor albatta. Shunday, g'ildiragi ham bor. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, qolgan viloyatlarga 500 ming qo'shiladi. Undan tashqari, mana 240 ga 290 bo'lgan so'rimiz. Xo'p, 4 million 200 ming so'm, g'ildiragi bor. Meni kanalimdan chiqsangiz, o'zingizni kanalingizdan chiqdim, Bahromjon deng. Ismim Bahromjon. Kanalimning nomi har xil mavzu. 100 ming скидка qilib beraveraman vodiy bo'ylab albatta, Xudo xohlasa. Undan tashqari xon taxtasi, kursisi kerak deganlarga kursi 1 million 200 ming so'm. Oddiy kursi emas, shohona kursi mana. Xon taxta 400 ming so'm, kattaroqlari ham bor albatta. Shunday. Undan tashqari, mana atirgul fasonlarimiz bor. Atirgul fason 3-modeli deydi. Bunimizni oq polligidan oxiri qoluvdi. Buni Farg'ona Beshariqqa sotdik, nasib bo'lsa. Xo'p, endi mana bunaqasidan chiqadi. Xo'p, ko'rsatib o'tay sizlarga. Bu ham 3-fason. Buni 5-fasonidan ham bor. YouTube kanaliga shorts videomi qilib joylaganman, Xudo xohlasa. Bitta oshnamga tayyorlab beruvdim. Ko'p klientlarga ma'qul keldi. Yana tayyorlayapmiz, nasib bo'lsa. Bunimiz 12 ta viloyat доставка si ichida, 6 million so'mga o'zimni kanalimdan chiqqanlarga chegirma asosida tushirib qo'yganman narxini. O'zi 6,5 million so'm edi. Shunday. Mana hamma tomonida guli bo'ladi, obunachilar. Mana arqa tomonlarida ham guli bo'ladi. Mana bu yerda gitara gullari bo'ladi. Shunday. Mana bo'lsa, hop, 20 santimetr bo'ladi. Shunday. Buni ham xon taxtasi albatta, uzr, kursisi 1 million 200 ming so'm. Shunday. Mana oldilarida ham gullari bo'ladi, juda ham bejirim, chiroylisidan bo'ladi. Endi menga guli kerak emas. Maza qilib скромный, high-tech modelda bo'lsin deganlarga гладкий fasonimiz albatta. 240 ga 290, bunimizni narxi 6 million 500 ming so'm. Shunday, obunachilar. Mana bu yerda esa 3 ga, uzr, 2,5 metrga 3,5 metrlik bor. Buni narxi 6,5 million so'm, xuddi shuniki. 6 millionligi ham bor, hop, 7,5 millionligi ham bor, 8,5 millionligi ham bor albatta, misol. Ha, 8,5 millionligi qanaqa deganlar uchun atirgul fasonda bo'ladi, Xudo xohlasa, shunday. Korona modellarimiz bor mana. Ha, aytgancha, bu videomizni sanasi 2026-yil 3-avgust sanasiga ko'ra olinmoqda. Ha, shunday. 3-avgust sanasiga ko'ra olinmoqda. Shuni inobatga olib qo'yasizlar. Narx-navolarda ilojini boricha o'zgartirishmaslikka harakat qilamiz imkon qadar. Va mana bu so'rimiz, koshona so'rimiz, nasib bo'lsa, Toshkent viloyatiga sotildi. Undan tashqari 3 ga 3imiz bor. Наличие tayyori, narxi 34 million so'm. Bunisi 38 million so'm edi. Bu baraka bo'ldi, Xudo xohlasa. Mana bu yerda yana 3 ga 3 bor, nasib bo'lsa. 34 million so'm komplekt holatda. Mana busini qalinligi 6 santimetr bo'lgan yog'ochni qalinligi, seli, mana shunday atirgullari bor. Pol taxtasini qalinligi 3 santimetr bo'ladi, baquvvatligi o'ta мощный bo'ladi. Shunday. O'ziga yarasha. Buni yonidan ko'rsangiz, yoqmasdan qolmaydi albatta, shunday. Va toy so'rimiz bor mana. Xudo xohlasa, 2,5 ga 3 размер, narxi 15 million so'm. Xon taxtasini bonus qilib qo'shib beramiz aloqaga chiqsangiz albatta. Shunday. Kattarog'i bormi deganlar uchun kattaroq so'rilar 2,5 ga 3,5 ni ko'rsatdim. 3 ga 4 mana. 3 ga 4 so'rimiz mana. Bo'rtma gulligi bu 12 ta viloyat доставка si bilan 10 million 500 ming so'm. 3 ga 4larimiz 8 milliondan 10 million 500 ming so'mgacha. Shuni inobatga olib qo'yasizlar. Fasoni turiga qarab. Shunaqa. Aloqaga chiqsalaring, bemalol ishni bitiramiz. Qo'ldan kelganicha Manzilimiz aytib o'tay, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Shahand qishlog'i bo'ladi, Olchinda. Shunday. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Har xil mavzu, nimaga har xil mavzu? Sababi boshqa temalarni ham olib chiqish niyat bor, qo'ldan kelganicha. Nasib bo'lsa, hozircha ishdan orta olmayapmiz. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Har xil mavzu. Shunday. Tele nomerlarimiz pastga ham qo'yib qo'yaman. Va mana bu so'rilar ham albatta hammasidan bor bizda mana. Mana qilingan ishlardan mana. Mana tozalab gulli so'rimiz mana 8 million 500 ming so'm. Mana. Mana shu so'rilarni hammasidan bor mana. Shunday. Shuni chiqarib bergan akalarga ham kattakon rahmat. Просто sal e'tibor bilan chiqarishmabdi shunday. Shunaqa. Mana bu so'rimiz esa Asakaga sotilgan so'rimiz, yong'oqli so'rimiz edi. Shunaqa, obunachilar. Bir qator arzor qilib qo'ydim. Hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kuzatishdan to'xtamanglar. Like bosib, obuna bosib qo'yinglar. Hammaga rahmat kattakon. Sog' bo'linglar.